Ubaydullo. Jonivorni qarang zo'rligini. Haqiqatda o'ta go'zal ekan a. Tozaligini qarang. Haqiqatda o'ta toza ekan lekin. O'tkirbek, o'tgan safargi emas video qo'ydik-ku. Ha. Aktu zo'r bo'ldi, lekin laykni bosmadi obunachilar. Laykni bosishmadi, haqiqatda 500 ta layk, bitta bonus oldi. U ko'plik qildi bu joyda. Ha, ko'plik qildi. Bo'pti bugunga. 450 ta layk mana shu o'zi bekor ketaveradi. 450 ta layk bo'lsa, mana shunisi ichida ketaveradi. Kichkina o'zi emas, o'zingiz ko'rib turibsiz. Partiyaga qo'shib yuraverasiz hozircha. Partiyaga qo'shiladi. Ammo necha kun muddati? Muddati 5 kun bo'pti mana. 5 kun. 5 kun ichida agar bu sotilib ketib qolsa, o'rniga Bitta mana shunday mashina qilib berasiz. Mana shunaqasini qilib berasiz. Bitta bonus. Videoni boshladikmi? Videoni boshladik. Ketdik a. Mana akalar. To'g'lini ярочка variantidan so'raganlarga tozalaridan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Chorva brend kanali obunachilari. Akalar, xudo xolasa to'g'lilarni ярочка lardan topib keldik akalar. Hammasi to'g'li, birorta tish chiqarib, bunday haligi bo'lib kelgani yo'q jonivorlar. O'ta chorsil ekan, hozir qochib ham ketyapti, o'tib ketdi anaqa. Nega mana hamma variantidan bor akalar. Shu sariq arashamdan so'raganlarga arashamdan bor. Qorasini shu qora kashtanni so'raganlarga kashtandan ham bor. Mana donini qaranglar, chiroyli jonivor. Toza sori variantidan akalar bular. Mana akalar, o'sha kanalimizda yangi obunachisidan. Ammo sifatlari bag'oyatda go'zal ekan. Videoni oxirigacha ko'raverasizlar. Boshidan bittadan laykni mixlab qo'yasizlar. Kommentariyaga bittadan reaksiyani qoldirib ketaverasizlar akalar. Bugun o'zgacha video bo'ladi lekin. Kanalimizda yangi obunachi arzonchi Saydullodan. Yana bitta o'zgacha video bo'ladi. Hormang Saydullo. O'tkirbek. Keldim. So'msiz. So'msiz. Assalomu alaykum obunachilar. Hozir bugungi videoni oxirigacha erinmasdan ko'rib turinglar. Narxni o'tgan safardagi pachaqlab beraman, keyin qo'zi, barra qo'zlarni zo'rlarini ham kelgan. Barralarni zo'rlardan chiqarib berasiz. Juda arzon bo'ladi O'tkirbek. Narxi ham o'ta arzon bo'ladi. Qo'yib beraman bugun. Boshlardik videoni. Boshladik videoni. Boshlardik bo'lmasa. Bular hammasi to'g'li dedingiz-a? Ha, bu hammasi to'g'ri. Jonivorlar, ammo haqiqatda sifat ekan. Bir pachka O'ta variant, go'zaldan. Bir pachka 10 donata shunda. Ha, shunday. 10 dona bir pachka bir qo'ra degan yerdan akalar. Obunachingizni qo'ying. Xudo xolasa hammamizga ham mana shunaqa chorvachiliklardan nasib qilsin akalar. Jonivorlar, sifatlarini qaranglar. Bular ichida bir sal bundayrog'i ham yo'q ekan. Hammasi sifat ekan. Go'zalligi yo'q, hamma yo'g'i zo'r ekan. Ha, shu qorani ushangchi bitta jonivor. Sifatiga ishqim ketdi o'zimni ham o'shani. Haqiqiy zo'rlari bor. Jonivorni. Qaranglar mana. Orqa разрез larni qaranglar bular. Mana, jonivor. Bular endi haligi qo'chqorga tayyorda ya qochganmi? Yo'q, endi qochsa qochmaganiga garantiya bermaymiz. Ha. Mana shu narsani sotamiz. Shu narsaga olishaveradi. Yeb ichish sog'lig'i garantiya bor. Yeb ichish sog'lig'i garantiya tug'magan birontasi. Ha, sinovdan o'tgan. Senga tayyorlarida. Sinovdan o'tgan. Mana sariqni ham ushangchi. Ha, shu chekkadagini o'ta go'zal ekan haqiqatda jonivorlar. Haqiqiy цвет i ham chiroyli. Haqiqiy tozasini olaman deganlarga akalar mana tozalari sizlarga. Jonivor, orqasini ham qaranglar. Ana разрез. Buni ham pash taglar oldirib qo'yilgan ha. Ozgina planib Aytadiyu, qo'yibdi jonivor. aldansang yoshiga aldan deydi. Haqiqiy aldansang yoshiga aldan deydi-yu. Jonivorlar. Hammasi go'zal ekan. Buni ichida o'zi ajratib tashlaydigan yo'q ekan. U bitta toza kashtani bor ekan, ana shuni shamchi. Jonivor. Toza hisor порода. Toza hisori порода. Tojik sort. Jonivor, yuzini go'zalligini qaranglar akalar. Tozasi. Tozasi men. Jonivor. To'kadi o'z junini. Junini o'zi to'kadi jonivor. Разрез i ham чётко ekan. Просто ozgina yem talab ekan a jonivor. Ha, shunday bular yem ko'rmagan birontasi aslida. Hali yem ko'rmagan bular. Sutga to'ygan variantidan-da. Videoni boshiga aytib ketay, bitta odamni telefon qilaversin. Bitta olaman degan ham telefon qilaversin. Borib beramiz. Доставка lari бесплатно yetib boradi. Bemalol. Sifatiga bittada ahamiyat berib qo'yasizlar akalar bular. Jonivorlar qaranglar. Bir qo'ra variantidan. Shunda pul bo'lsa hammasini olib qo'yaveradigan joyda. Xohlasa keyin. Necha partiya chiqarib berasiz Saydullo bugunga? Bugunga bir 4-5 partiya qo'yamiz bor. 4-5 partiya qo'yib bor. Kamu lekin ma'noli video bo'ladi. Ma'noli video bo'ladi. Videoni oxirigacha xotirjam joylashib olib, telefonni bir chekkaga o'rnatib ko'rib, qo'llab-quvvatlab olishadi. Ko'rishaveradi video. Ha, achish joy damlab olib ko'rib o'tirishaveradigan video bo'ladi xohlasa. Jonivorlar. Qo'yni olib olsa ham ko'rib maza qilib yuborishadi o'tkirib. Ammo haqiqatda ozgina yemtalar hammasi sifat ekan. Ярочка jonivorlar. O'tgan safar qo'yganimiz Usta qora ekan, ha? Bir ikkita bir kishi telefon qilib aytdiki, men uka qo'ya olmayman. Omon dedi, kuzatib boryapman, arzon qo'ydim. Rahmat deb bir ikki telefon ham qildi. Telefon ham qildi. Telefon ham keldi aynaqadan. O'tgan videoda esingizda bo'lsa 500 ta like, bitta bonus dodingiz. Endi obunachilarimiz O'tkirbek просмотр to'g'ri 2000 tadan o'tib ketdi. 2000 tadan o'tib ketdi. Lekin like 100 ta ham bo'lmadi-yu. 100 ta ham bo'lmadi, haqiqatda 100 ta ham bo'lmadi. Obunachilar Aktiv. like kam bosishar ekanmi? Pastroq aktiv. Qo'llab-quvvatlamashyapti hozir. Qolsa bonuslar bilan chiqarib beraman. Bonuslar bo'ladi. Bonus doim bo'ladi xudo xohlasa. Akalar, ozgina qo'llab-quvvatlab qo'yaylik. Hech qancha mehnat ham ketmaydi-da, shunday mana shu like-ni shunday bosib qo'yasizlar, tamom. 500 ta like bo'lsa, endi hali 500-chini bosganga 500 ta bo'lgandan keyin deyilgu, 500 ta like bosilsa bitta bonus deyilyapti, o'sha like bosganlar ichidan o'sha kommentariyada aniqlaymiz. Bo'lsa, aytdilar, videoni cho'zmaymiz. Narxi bo'ladi. Yengil aytib o'tib ketaverasiz, 10 tasi bir joyga. Bir joyga olishsa 7 milliondan beraman 10 tani bir yerga olishsa. Kelishtirib beraman endi. 7 dan emas. Bo'pti, siz obunachilarimiz ikkinchi video qo'yyapmiz a. Ha. 200 ming o'tib beraman. 6 million 800 ham bor aka. 6 million 600 dan berishadi. Yo'q, 6 million 600 ham to'g'ri kelmaydi. 6 million 600 dan qo'ylaringiz bir joyga ketyapti kamiga. To'g'ri bir joyga ketyapti. Ya'ni 200 ming o'tib beraman. 6 million 800 ming so'mdan bir Jonivorlar. joyga olishsin. Ammo haqiqatda puliga arziydigan. Bemalol telefon qilishsin. Bitta ikkita olaman degan ham telefon qilolsin, ishlari bitadi. Jonivorlar. Jonivorlar. Ko'raman deganlar lakaslar tashlab beriladi. Bular yahmaydigan bo'lsa, Yana bor. Yana bor. Serob. Tagi serob. Tagi serob. Bitta biz emas, hamma Qo'yni ko'chaning bo'ylari ham hamma yoq qo'ra. Hamma yoq qo'ra. O'zi qishloqqa kelsalaring ishlaring bitmay ketmaysizlar, akalar. Aylanib kelaman deganlar. Lekin hammasi haqiqatda go'zal ekan. Bo'ldi, bular narxini 68 dan emas, kelishtirib beraman. O'sha biz aytganga ham bir marta yuringchi. Bo'pti, mana 100 ming o'tib beraman. 6 million 700 ming so'mdan bor aka. Yo'q, 100 dan emas. Biz so'ragan ham bir marta beringchi. Obunachilar xursand bo'lib qoladi. 100 ming o'tib beryapman. Yo'q, 6 million 600 dan juda yaxshi plan bo'ldi lekin. To'g'ri, zo'r pul, lekin qo'ylar ham chakana qo'ymas, O'tkirbek 6 million. Arzon chiqaryapsiz. Yana arzon chiqaring. Dastlabki ham qilib beraman. Bo'ldi, yana arzon chiqaring. 6 million 600 obunachilar xursand bo'lib qoladi. Aktiv ham bo'ladi keyin. Ha, bo'pti. Like Bu safar laykini ham o'tib berasiz endi. 500 ta like. Kanalga obuna bo'ldim deganga xudo xohlasa 6 million 600 ming so'mdan hammasini bir joyga. Jon hisob bo'lsa. Mana akalar, shoshilib aloqa chiqaverasizlar. Kech qolgan kech qolib qoladi lekin. Jonivorlar. Bemalol aloqa chiqishaveradi. Bitta olaman dedim, ikkita olaman dedim. Hamma Soni serob lekin. Soni serob. Jonivorlar. Hammasini bir boshdan yaxshilab turib ahamiyatni beraverasizlar akalar. Aktivni yorib turaverasizlar. Keyingi videolar boshlardan. Ha, keyingi partiyalar chiqamiz. Keyingi partiya ketdik. Akalar, ikkinchi partiyaga ham o'ta go'zallaridan. Jonivorlar. Soni nechtasi edilar bu 5 yerda? dona soni O'tkirbek. 5 dona, 6 tashiliku. Ye 6 dona aytgan. 6 dona ekan. Jonivorlar. 6 donada qolsa yaxshisidan, zo'ridan keyin sifatidan. O'tkirbek. Ular barra-ya. Bunaqa, qo'zlar, pastolda qo'yib qo'yaman. Ha, haligi taglab junini oldirib qo'ygansizlar bularni. Hozir oldirib qo'yib, Hammasi o'ta go'zal ekan. Yuzlar qaranglar, tiniqlig'ini. Jonivorlar, manalar qaranglar. Kelar, kichkinasini qaranglar. Mana shu eng kichkinasi sovliq. Eng kichkinasi ham o'ta go'zal ekan, jonivor. 86 ekan quloqdan. Mana. Tumshug'ida o'tadi. Tumshug'idan o'tadi jonivor. Orqasini ham bitta ko'rsating shuni. Mana разрез. Mana jonivor. Haqiqatda o'ta go'zal Mana ekan. sizga zot, mana sizga liniya deydi-yu. Ha, shunaqasidan ekanda. Oldi to'sh, oldi stoykalari. Stoyka ham zo'r ekan. Xohlasa. Oyoq tikligi hammasi zo'r ekan jonivor. Eng kichkinasi ham eng sifatli xolos O'tkirbek. Eng kichkinasi ham eng sifatligi shu. Jonivor. Ichida pasi yo'q qo'ydi. Ichida haqiqatda o'zi hammasi terma ekan, 6 tasi. Bir joyga yengil ketaveradigan varianti bular ham. Ikki puli juda arzon bo'ladi. Juda arzon bo'ladi bular. O'zi pashti to'xliga yaqin ekan bular. To'xliga Ha. Yo, necha oylik bular? 5 oylik biznes qilib. 5 oylik plyus minusga olishaveradi. Jonivorlar. Bir haftani dumbasi ostida ham unaqasi yo'q ichida. Ha, haqiqatda go'zal variantidan ekan akalar bular. Jonivorlar qaranglar. Bitta go'zal. Yeb ichishi garantiya bormi? Yeb ichishga bir hafta bemalol sinib olishaveradi. Bir hafta bemalol sinab olishaveradi. Jonivorlar. Bunisini qaranglar. Ammo xohlasa sifatlari ham o'ta chiroyli, o'ta go'zal. Haqiqatda o'ta go'zal ekan. Bo'ylarni nechiga berasiz? Bo'ylarini 70 yosh bo'lsin. 70 plyus minus. 70 plyus minusga olaverasizlar akalar. Jonivorlar. O'zi yemasa bunaqa bo'lmaydi deydi-yu. 65 plyus minusga olishaversin, 65 plyusga olishsin. Bo'yiga tortishmaymiz bo'ladi. Bo'yiga tortishmaymiz. Katta Pastda. kichik. 65 плюс-минус ketaveradi. 65 ga olishaveradi. 65 ga. Ammo haqiqatda go'zal aka o'zi 70 ham chiqsa ham kerak aka. Shu bitta kichkinasi, ozgina kichkinaroq sifatliga. Bor, lekin o'sha eng chiroyli. Udori ham zo'r aka, ammo eng kichkinasi ham o'ta go'zal aka, u oxiridagi akalar. 6 dona bir joyga yengil narx deydilar ular. Narximi 42 dan bor aka. 42 dan emas, 3 million 900 dan berishadi. Yo'q, O'tkirbek 4,5 aynan qo'ya to'g'ri qilamiz, bunaqa qo'ylarni asl narxini. Bo'ldi, ozgina ekan, yengil qo'ying. Obunachilarimizga 4 million 200 ming so'mdan yengil ketadi bir 3 million 900 dan. 4 million 100 ming so'mdan bor aka. 3 million 900 dan dedilar. 4 million 100 dan bor aka, yengil olishsin. Lekin dedilar 3 million 900 dan ham yaxshi narx. 6 tasi bir joyga ketyapti. Jonivorlar. To'g'ri, bir joyga ketyapti-yu, O'tkirbek, lekin unaqa narsa joyda ham bermaydi. Endi siz berasiz-da. Men beraman, Kim aytadi obunachilarimizga sizni arzonchi deb? Ha, kim qo'llaydi yengil kelgan? qilib beraman. Yangi Ey, mana qo'ylarni bor dedilar. Narxini sindir-sindir chiqarib bersangiz, qo'llab-quvvatlab turishadi obuna bola. Klientga ishlayapsiz, faqat klientga ishlayapsiz. Faqat klientga ishlayapsiz. Shuning uchun arzon qo'ying-da. Arzon qo'yib beryapman. Qimmat emas. Asli 46 4,5 qo'yayotganimiz mana. Hozir siz aytyapti turgan narx ham uncha qimmat emas asli. Endi shu ozgina o'tib bering degan maqsadda aytyapman. Bu obunachilarga ozgina Kam bo'lib yordam bo'lib tursa. qoladi deyapman. Yengil qilib berasiz-da. Bo'ldi, yengil qilib beraman. 4 milliondan yengil olishdi, O'tkirbek. 4 milliondan 3 million 900 dan berganingiz Emas, yaxshi meniki ham bo'lardi. emas. 4 million so'mdan bor. Joningiz sog' bo'lsin. Mana akalar, 4 million so'mdan shoshilib aloqa chiqaverasizlar akalar. Lekin haqiqatda arzon bo'ldi. Kommentariyaga bombollarni yozib ketaverasizlar. Asli beyda ham bermaydi. Haqiqatda asli bermaydi akalar. 6 tasi bir joyga 4 million so'mdan ketdi. Hammasini og'inga qarab turing, bitta bonus qilib qo'yasiz. Hammasini og'inga xayrini ham qilib berasiz. Hammani ostini telefon qilsa ish bittiraman. Gap yo'q. Mana akalar, 24 soat aloqada. Xotirjam telefon qilaverasizlar akalar. Kelaman deganlar o'sha gaplar. Uchinchi partiya boshlardikmi? Uchinchi partiya ham chiqamiz. Bo'ldi. Akalar, uchinchi partiyasiga ham o'ta go'zallaridan. Hammasi o'ta kuchlilardan, hammasi to'liq variantidan. Hammasi to'liq variantidan. 13 dona. Soni 13 dona. Puli arzon, serxaridor deydi-yu, O'tkirbek Qozog'iston shaharlaridan O'ta keldi. go'zallardan yana bular. Jonivorlar. Haqiqiy zo'rlari. Alloh qarang. Jonivorlar. Hammasi o'ta go'zal ekan. Yuzlari tiniq, oq yuzi sifati zo'rlaridan. Jonivorlar, qaranglar bular. Ikkovini qaranglar. Jonivor. Hammasi o'ta go'zal ekan haqiqatda. Soni nechta dedingiz bo'ladi? Son 13 dona, O'tkirbek. Qo'chqor yo'q ichida. Qo'chqor yo'q, soliq. Qo'chqori yo'q. Jonivorlar. Arg'oshlar Ko'p kesh bomba bo'lyapti. Haqiqatda go'zal jonivorlar. Birattasini bir dumba. O'zi aybi bor yo'q ekan a. Bor yo'q. Hammasi standartda. Bular ham shu kerilgan variantidan. Aybi shu barra ekan xolos. Aybi hali yosh. Aybi yosh ekan akalar. Mana. Jonivorlar. Bunisini qaranglar. O'zi buni hammasini bir joyga tashlaydigan varianti ekan. Buni ichida ajratadigani yo'q ekan. Endi kimga qanaqa ko'rinyapti bilmadim, o'sha meni o'zimni ko'zimda ajratadigani yo'q ekan bular ichidan. Hammasini bir joyga olib boshqachada qolsa. Juda go'zal variantidan ekan bular. Jonivorlar qaranglar. Hammasi toza Hisor variantidan ekan a. Shunda, O'tkirbek. Jonivorlar go'zalligiga bittadan ahamiyatni berib qo'yasizlar akalar. Laykni o'rnidan mixlab qo'yasizlar. O'tkirbek, qirg'iz o'tgan qo'yadi bolalari. Qirg'izdan o'tgan qo'ylarda bolalari bular hammasi. Yo'l bekigu. Bu yerda Jonivorlar. to'g'ri qo'zilar. Lekin Xonadoningizdagi qo'ylar bular. Jonivorlar. Ichida tozasi ham chiqib qolishi mumkin. Tozasi ham chiqib qolishi mumkin. Zotga emas, endi haligi dollarga emas, so'mga qo'yib berasiz-da So'mga bularni. qo'yib beraman. So'mga qo'yib berasiz jonivorlarni. Huy. Lekin jonivorlar ancha charchoq ekan hammasi. Issiqligiga chanqoq surab turibdi ekan bular. Bular Jonivorlar o'ta go'zal ekan lekin. Yem bo'lgan yegan yo'q asli hozir. Soni 13 ta. Soni 13 ta. Bo'lib olishga ham ketaveradimi? Ey, shunda olishsin, shunda bo'lishsin. Narx arzon qilib beraveraman. Naqd sindirib beraverasiz. Chiqarilgan narxda bo'ladimi? Shunda o'rtasidan arqon solaman desam. Beraman. Endi o'rtan bo'lib oladimi? Shunda o'rtasidan arqon solib turib chiqarilgan narxda. Telefon bo'lsa ishini bitiraman. Ishi bitadi. Katta yo kichik bitta ikkitaga плюс-минус bormi yo shu narxdami? Holatiga qarab kelishtiramiz, lekin orcha ko'p плюс-минус bo'lmaydi. Плюс-минус ko'p bo'lmaydi. Yo'q. Jonivorlar. Плюс-минус ini ham aytib o'tib ketaverasiz. Shunday barakasini olgandan keyin jonivorlar lekin hammasi go'zal ekan. Videoni cho'zmaymiz. Bundan keyingi ham partiya bor deyapsiz. Narxini aytib o'tib ketaverasiz. Bo'ldi, narxi. Narxini dangal gapiraymi? Dangal ayting. 4 milliondan berishsin narigi parka. 4 milliondan emas, 3 million 600 dan berishadi. 4 milliondan mana narigi parka narxidan bular ham ketdi. Nari partiya 4 milliondan chiqdi o'zi. Bo'pti, partiya narx tushadi ya. Bo'ldi, 3 million 700 dan berishadi. 3 million 900 mingdan bor 3 million 700 dan. 100 ming o'tib beraman, yengil olishsin. 3 million 3 million 700 dan. 900 dan bor aka bo'ldi. Qarab turing. O'ylanmay olishsin. Qo'ylari haqiqatdan arzon ekan. 3 million 800 dan berishadi. Shu globusdan chiqarmay yetkazib berasiz. Бесплатный. 3 million 800 dan. Bo'pti, O'tkirbek, bitta olaman desa ham, hammani olaman desa ham 3 million 800 so'mdan. Bor aka. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar. Доставка si бесплатный bo'ldi shunda. Доставка si бесплатный. Mana akalar, globusdan chiqib ketmasa бесплатный yetib boradi akalar. Bitta olaman deysin, 3 million Haqiqatdan 800 o'rta dan. go'zal ekan. Bitta olsalaring ham o'rtasidan bo'lib olsalaring ham o'sha narxdan ketaveradi. Bu qarab turingda endi. Qanaqasi kelsa ham 3 million 800 dan ketaveradi ya. Bitta ham, yarimta ham, o'rtasidan bo'lib olsa ham gap teshib turing. Hammasini g'ayri qilib berasizmi? Hammani olsa ayrini qilib beraman. Kelishtirib yo'lda qilib berasiz. Yo'lda qilib, Hech joningiz sog' bo'lsin. Lekin asli 3 million 800 Arzonlaridan hech qayerdan topib bo'lmaydi haqiqatda. Kerak bo'ladi. Hammasi to'liq soni 13 ta akalar. Bir joyga olsalaring yetkazmaysizlar akalar. O'ta arzon tushdi. Keyingi partiyami? Keyingi partiyaga Boshlardi bombalardan bo'lmasa. chiqadi. Ketdik-a? Mana akalar, 4-partiyamiz ham ahvol o'ta go'zallardan ekan jonivor. Mana jonivor. Sifatini qaranglar. Bular nima? Qo'chqor, sog'liq. Qo'chqor bular. Beshalasi ham qo'chqor. Beshalovi ham qo'chqor egaga narxi vaqti arzon bo'ladi. Narxi o'ta arzon bo'ladi. Tozalari ekan a. Toza qo'ylarda qolsa, jaydari qo'yda narxida bo'ladi. Oldidan ham bitta olaylik jonivorlarni. Haqiqatda o'ta go'zallardan ekan bular ham. Jonivorlar. Mana. Shuni ham garbonsin ekan. Mana galla. Jonivor qaranglar. Mana garbonimiz. Haqiqatda o'ta go'zal variantdan ekan. Ular ham uncha qolishmasa ekan. Jaydari qo'yda narxida beraman, O'tkirbek. Jaydari qo'ydi narxida. Jaydari qo'yda narxida chiqadi mana shu qo'ylar. 5 dona qo'chqor. Bir joyda ketib qolasa. Mana haqiqiy tozasi. Mana. Mana. Mana Jonivor. Orqasini qaranglar. Hamma yo'q. Sorti ham birinchi sort akalar bular. Jonivorlar qaranglar. Necha oylikka berasiz bular? 3 oylik qolishsin. 3 oylik qolishsin. Jonivorlar. Lekin bo'ylari ancha baland ekan. Bo'ylarini 65 ga olishsa, 65 ga olishsa. 65 ga olishaveradi. Narxida chiqadi. 65 narxida chiqadi. Akalar haqiqatda go'zal ekan. Narxini ham sindirib yuboraman deyapti. Yer bilan bitta qilaman, bunaqasi O'zbekistonda bo'lmaydi deyaptilar. Videoni cho'zimiz. O'zlar ko'rishdi. 5 dona, beshalasi ham qo'chqor. Yeb ichsa ola garantiyami? Yeb ichiga bir hafta garantiya. Sinab olishaveradi. Sinab olishaveradi. Lekin O'tkirbek, joniga garantiya yo'q. O'zimizga ham asli jonimizga garantiya yo'q. Ha. Ertaga nima bo'lishini hech kim Birimiz bilmaydi. ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Ha, xuddi shunaqa. Joniga Lekin garantiya yeb bermaydi. ichishga garantiya Yeb bor. ichishi sog'ligiga bir hafta bemalol sinab olishaveradi. Xudo xohlasa. Bo'ldi, videoni cho'zilmasaydilar. Narxini aytib o'tib ketaverasiz. O'zi juda cho'zilib ketdi video ham. O'ylanma. 3 million 800 dan. 3,5 milliondan berishadi. 3 million 700 dan bo'pti ana. 3 million 600 dan o'ylanmay ketaveradimi? 3 million 700 dan yengil. 3 million 600 dan. Lekin qo'zilaringiz ham haqiqatda o'ta go'zal variantdan ekan. Bunaqa narxda haqiqatda bo'lmaydi. Hozir o'zi 4 milliondan chiqarayotgan haligi so'loqlarga pasti yetishib olgan ekan. Hech qancha farqi yo'q ekanda. Hech qancha farqi yo'q ekan. Shunday. Obunachilar bitta yaxshi maslahat. Qo'yni hoziroq qo'ysa yutishadi. Haqiqatda hozir qo'ysa yutishadi. Ancha ko'tarilib ketadi. Lekin haqiqatda o'sha gap ham to'g'ri. Qurbon hayitdan keyin ancha ko'tarilib ham ketadi narxi. Hoziroq qo'ygan odam Bo'ldi, 5 tasi dedilar buni. Diyon cho'zolmasdan bering bo'ldi. Bitta odam, ikkita odam, hammasini olgan 3 million 600 ming so'mdan. 3 million 600 dan. Ha. E, joni sog' bo'lsin. Mana akalar arzon bo'lgan bo'lsa, kommentariyaga arzon bo'ladi. Bo'ldi, hey, shayda qilib qo'ysa yerini. 5 ta bir joyga oldim deganga Ha. 3 million 500 ming so'mdan olsang. E, joni sog' bo'lsin. Mana akalar 5 ta qo'chqor. 3,5 million so'mdan qayda bor? Bunaqasini qaydan topasiz, hoji aka deydi. 5 olasini olasiz mana. 3 million 5 alasini olganga 3,5 million so'mdan ketaveradi. Deganga Dastlabkasi ham bormi? 600 dan dastlabkasi bo'ladi-da, бесплатно olib borib beramiz. Dastlabkasi ham бесплатный. E, joni sog' bo'lsin. O'zbekiston bo'ylab dastlabkamiz bor, kelishilgan holda. Mana akalar, haqiqatdan o'ta arzon bo'ldi. Like teptadan tirsilab qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Kommentariyaga otangga rahmat deb yozib ketishni unutmanglar ekan. Haqiqatdan arzon Lekin bo'ldi. like gumbilab tursa, Like gumbilab turishsin. Obunachilarimiz prosmotr zo'r qilar ekan, like bosmas ekan. Ha. Like tirs bosib tursin. Oxir partiya bu. Oxir partiya bu. Oxir partiyamiz. Video davomida xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz akalar. Kanalda qo'llab-quvvatlab tursalaring, bundan arzonlarni chiqarib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.